Bu ro'yxatdagi eng oxirgi mehmonxona edi. Men mehmonxona izlab zo'rg'a shu bo'sh mehmonxonani topdim. Hamda u mehmonxonani ichiga kirishga qaror qildim. Ichiga kirdim, ammo u yer bo'm-bo'sh edi. Ammo chiroyiga gap yo'q. U yerda bir chiroyli qiz jilmayib turar edi. Men u qizning oldiga bordim hamda "Ey qiz, menga eng chiroyli xonangizni bering" dedim. U qiz "Ha, albatta, mana sizga 18-chi xonaning kaliti. Bu bizdagi eng ajoyib xonalardan biri" deya kalitni qo'limga uzatdi. Men kalitni olib, xonam tomon yura boshladim. 18-chi xonani topdim hamda u yerga kirdim. Aytganidek, u yer juda ham ajoyib joy ekan. U yerga joylashdim. Kechpayt uxlayotganimda qandaydir ovozdan uyg'onib ketdim. Hamda soatga qaradim. Soat esa 5dan 30 daqiqa o'tgan ekan. Qaraganimda eshik tomondan qandaydir qo'rqinchli va g'alati, xullas tushunarsiz tovush kelar edi. Men bu tovushdan karaxt bo'lib qoldim. Hamda bu tovushdan uyqum aslo kelmadi. Ertasi kuni ham bu ish takrorlana boshladi. Soat 3:50. Men uyg'onib yana o'sha tovushlarni tinglab o'tirishga mahkum edim. Chunki boshqa ilojim yo'q edi. Hamda eshikni taqqilladi. Men eshik tomon bordim. Asta-sekinlik bilan eshikka qo'limni uzatib, eshikni ochgan edim, ne ko'z bilan ko'rayki, qandaydir arvoh bola men tomon tashlandi. Ammo u birdaniga havoga singib yo'q bo'lib ketdi. Navbatdagi kun, soat 9:38. Endi uxlagani yotgan edim. Qanday koridorda kimlarning yurgan tovushlarini eshitib, yana o'rnimdan turib koridorga qarab chiqdim. Koridorni asta-sekinlik bilan ko'zdan kechirdim. Ammo hech kim yo'q. Oynadan qaradim. Butun tashqariyu, ichkariyu hamma yo'q jimjitlik. Men kompyuterning oldiga kelib o'ylanib o'tirardim. Qanday qilib? Kunning ertasi. Soat 12dan 18 minut o'tdi. Yana tovushlardan uyg'onib, koridorda sang'ib yurar edim. Qandaydir qo'rqinchli narsalar ko'zimga tashlanardi. So'ngra bir xonaning yoniga bordim. U xonani asta-sekinlik bilan ochishga harakat qildim. Shu payt eshikni ochayotganimda "Ey, kimsan? Daf bo'l bu yerdan" degan qo'rqinchli ovozni eshitib, yugurganimcha tashqari tomon yugurdim. Qarasam, u yerda haligi qiz menga kalitni bergan qiz turardi. Men u qizga qo'limni uzatdim. "Ey qiz, bu yerda nimalar bo'lyapti?" "Dahshat, jin ursin." Mehmonxonamiz doim sizlar uchun ochiq. Kanalimizga obuna bo'ling. Bizda faqat dahshatli hikoyalar.